Matiz MX. O'ta go'zal mashina. Matiz MX. Matiz MX. To'g'risini aytsam, buni men urib charchadim. Zerikdim. 2,5 mingga berib yuboraman aka. Xohishoni, xohishonni 2,5 mingga berib yuboraman. Ez, meni qon qildi bu mashina boru. Olsangiz hozir berib yuboraman aka. 2009-yil yili. Yaxshi zo'r mashina. Hoziroq aloqaga chiqing, gaplashamiz aka. Вообще zerikib ketdim bu mashinadan boru. Tezroq sotmasam bo'lmaydi. Davleniyam endi oshib ketadi, yomon oshib ketadi boru. Shunaqa gaplar. Harakat tezroq qilinglar. Mashina sizlarga bo'ladi. Tezlashinglar akalar. 2009 Matiz MX.